Do'stlar, mana sizlar bilan Bunyod bugun ko'rsatib o'tadigan narsalarimiz Xitoy jumper va bambuk ramzlar bo'ladi. Bemalol tanishtirib o'tib ketaveramiz. Va bularimiz 110 ming so'mdan. Yangilik, yangi fason. Bularimiz ham замок, ham pistonlarimiz 115 dan. Cho'l расцветка lar, razmerlar bor. Bularimiz 105 dan. Bug'doymi, yangi fasonlarimiz. Tepadagilar 140 ming so'mdan. Вязка lar, ko'k трубка, razmerlari standart. Biz animanka fasonimiz 110 ming Xitoy. Bu bambugimiz 100 mingdan. Bular ham 100 mingdan. Buni ranglari keldi, shu ikki xil rang. Mana yozib. Eng скидка degan narsa hozir mana bu bo'lyapti. 85 ming so'mdan Xitoy jemperlar. Ko'ringlar buni. Yo'q narx. Hech kimda. Buni Xitoy ranglari bor mana. 85 dan hech kim bermaydi buni. Pastdagi nomerlarga Telegram orqali yozing. Hamma viloyatga chiqarib beramiz. Доставка si tashqarida bo'ladi. Pochtadan chiqarib olamiz, qabul qilib olasiz. Mana bu koftalar 70 ming so'mdan. Bular 140 ming so'mdan. Полный ko'raverasizlar. Like tugmasini bosib qo'ying. Bu yanada bizni ko'p video chiqarishimizga yaxshi faollik ko'rsatadi. 97% odam подписка bosib kuzatyapti ekan. O'shani подписка bosib qo'ysanglar, statistikani zo'rlab yuborsak yaxshi bo'ladi.